Gepatit B dan to'liq tuzalish mumkinmi? Albatta mumkin, chunki mana shuncha ish tajribada ko'ryapmiz, gepatit B dan mutlaqo tuzalish mumkin. Gepatit C ni hozirgi kunda 100% davolash mumkinmi? Mumkin. 15-yilda mana O'zbekistonga kirib kelgan bo'lsa, dorilarini ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, 11 yil ichida mana kuzatyapmiz, mutlaqo tuzalishi mumkin. Gepatit D qachon paydo bo'ladi? Qaysi bemorlarda gepatit B bo'lsa, ayni o'sha bemorlarga D yuqish xavfi juda ham kuchli. Chunki D virusini qobig'i yo'q. U faqat B virusini qobig'iga o'tiradi. Gepatit A xavflimi yoki o'zi o'tib ketishi mumkinmi? Gepatit A juda ham eng shu viruslarning ichida B, D, C virusini ichida eng xavfsiz virus bo'ladi. 90% u asoratsiz o'tib ketadi va og'ir o'tishi juda kam bo'ladi. Ayrim holatlarda faqat uni cho'ziluvchan holatlari kuzatilishi mumkin. Lekin uni o'tkazgandan keyin 15 yil, 20 yilga ayrim holatlarda umrbod u antitanachalar qoldiradi va u gepatit A asosan 4-5 yasharli bolalarda, bog'chaga boradigan bolalar orasida juda ham ko'p uchraydi. Gepatit yuqqanini qanday bilish mumkin? Gepatit yuqqanini faqat analizga qarab bilish mumkin. Klinik holatlari bo'lsa, yashirin dovri o'tgandan keyingina klinik belgilarini chiqarish mumkin. Gepatit bilan yashayotgan odam qancha umr ko'rishi mumkin? Bu savol avvalambor noto'g'ri. Chunki Alloh biladi bizani qancha umr ko'rishimizni, lekin gepatit B degani bu hukm emas. Albatta davolanib tursa, mana ko'ryapmiz, o'zimizning praktikada necha yil davomida muntazam davolanib turishdi va o'zligini juda ham yaxshi sezyapti va ularda fibroz darajasi unchalik yuqori emas. O'z vaqtida dorisini ichsa, parhezini qilsa va o'zini haligi ayab yursa, hech qanaqa muammo yo'q. Gepatitni aniqlash uchun qaysi analizlar asosiy hisoblanadi? Asosan gepatitlarni aniqlash uchun biz eng oson ekspress metodidan foydalanamiz. Ekspress metodi bu qaysi virus bor yo'qligini. Hozir mana 10 minut, 15 minutda A ni ham, B ni ham, C ni ham aniqlab beradi. Agarda o'shalar musbat bo'lsa, biz keyin undan keyin PCR metodiga o'tamiz. PCR metodi nimani ko'rsatadi? Aynan PCR metodi bu virusni bor yo'qligini ko'rsatadi. Bu eng aniq beriladigan analizlardan bo'lib, virusmi bormi yo'qmi va virusni miqdorini va undan tashqari virus kerak bo'lsa o'sha genotiplarigacha aniqlab beradi, faqat PCR metodida. Uy sharoitida gepatitni aniqlash mumkinmi? Yo'q. Jigarda fibroz borligini qanday bilish mumkin? Jigarda fibroz borligini, fibroz o'zi nima? Jigardagi bu chandiq. Chandig'i elastografiya deydi. Endi elastografiya, fibroskan o'sha jigar chandig'ini aniqlaydigan bu uslub bo'lib, undan tashqari uziyda ham aniqlasa bo'ladi. Fibroskan tekshiruvi og'riqlimi? Yo'q, fibroskan umuman og'riqsiz. Bu og'riqsiz metod bo'lgani uchun oxirgi paytda shu O'zbekistonda 15-yildan keyin bu hech qanaqa nina tegmaydi, oson aniqlanadigan bo'lgani uchun fibroskan uslubini qo'llanib kelyapti. ALT AST nimani ko'rsatadi? ALT AST bu ferment hozir paytida jigar to'qmalarini parchalanayotganini bildiradi. Ayrim holatlarda shunchalik yuqori bo'ladiki, holsizlik, lohasizlik bo'lsa ham ahamiyat bermaydi. Lekin fermentlarni topshirganda u ham juda ham yuqori bo'ladi. Aynan jigar to'qmasini parchalanayotganini ko'rsatadi. ALT AST analizlari yaxshi chiqsa ham gepatit bo'lishi mumkinmi? Albatta bo'lishi mumkin, chunki u remissiya deyiladi, ya'ni u qo'zg'almagan paytlarda fermentlar ham normada bo'lishi mumkin, lekin hali virus qonda ketmagan bo'lishi mumkin. Ayrim holatlarda shunday bo'ladiki, virus ham topmaymiz, fermentlari ham normada bo'ladi, lekin 1 yil, 2 yildan keyin bo'ldi, tuzaldim deydi-da, virusga qarshi dorisini ichmaydi, parhezlarni buzab turadi va 2 yildan keyin kelgandan keyin qarasa, virus ayniqsa B yana qayta chiqqan bo'ladi. Yo bo'lmasa B bilan D yana qayta chiqqan bo'ladi va fermentlari oshganini ko'ryapmiz. Qachon jigar biopsiyasi kerak bo'ladi? Jigar biopsiyasi bu oxirgi uslubi deb aytiladi. Jigar to'qmasidan to'qma olib, o'sha mikroskop ostida ko'riladi. Bu yerda o'sha jigarda fibroz darajasi qanchaligini, undan tashqari onkologiya bor yo'qligini hammasini ko'rish, histologik ko'rish uchun bu qilinadi va albatta
albatta bu hammaga ham ko'rsatma berilmaydi, lekin juda kerakli diagnostik maqsadida biopsiya qilish mumkin. Ayrim holatlarda shunday bo'lgan, mana virsologiyada ham men ishlaganimda virus qonda chiqmas edi, lekin biz o'sha biopsiya qilib turib, o'shani PCR qilganimizda o'sha to'qmadan chiqqanini ko'rganmiz, tajribada bu bo'lgan. O'shuning uchun nafaqat PCR qilish uchun, faqat o'sha diagnostik ko'rish uchun biopsiya kerak bo'ladi. Gepatit C dorilarini qancha muddat ichish kerak? Gepatit Cni masalan biz boshida boshlaganimizda fibroz darajasiga qarab 3 oy va 6 oy berardik. Hozirgi mana chiqqan nafaqat doklotasvir, sifosfavir, balkim velpatasvir chiqqan. Velpatasvirni biz hamma kasallarga 3 oy beramiz va natijani ko'ryapmiz. Juda ham ijobiy. Gepatit B dori vositalarini butun umr ichish kerakmi? Albatta, chunki gepatit B gepatit C'dan juda ham farqli bo'lib turib, buni butun dunyo bo'yicha umrbod bemorlar ichish kerak deb tavsiya beriladi. Gepatit B dori vositalarini ichmay tashlab qo'ysa nima bo'ladi? Bilasizmi, men o'zimni shaxsiy praktikamdan aytaman. Men masalan 38 yil ishlagan bo'lsam, men shunaqa ko'rganmanki, gepatit B ni dorisini ichib tashlab qo'yib polni tuzalib ketganlarni ham ko'rdim, lekin ichmay tashlab qo'yganlarni ichida og'ir sirrozga o'tib, sirrozni B klassiga, ayrim holatda C klassiga o'tganlarni ham ko'rdim. O'shuning uchun B bu murakkab, D ham o'ta murakkab. Aynan shu virusli bemorlar o'ziga juda ham ehtiyot bo'lib, har 3 oyda o'sha dispanser ko'ruvda, kerak bo'lsa 3 oyda, 6 oyda va o'zini miqdorini tekshirib turish kerak. Fibroskan, UZI, biokimik analizlarini albatta tekshirib turish kerak. O'shandagina og'ir oqibatlarga bormasligi mumkin. Gepatit B uchun xalq tabobati yordam beradimi? Xalq tabobati virusga hech qanaqa ta'sir qiladigan tabobatni ko'rmadik. Mana o'zimga yaqinda bitta kasalam keldi. Men o'tni ichib keluvdim, o'qiluvdim. U battar shunaqa kritchenya qilgan, butun og'zi ham, milki ham qonab mana keldi. Men bu bilan hammasi yomon deb aytolmayman, lekin buni mukkasidan ketib, mana shu virusni yo'q qiladi degan tabobatchilarga umuman qarshiman. Virusga qarshi hech qanaqa tabobat yo'q. Virusga qarshi umumiy jigar holatida, qanaqadir boshqa kasalliklarda albatta shifosi bordir bemalol, lekin virusga qarshi ishlamaydi. Gepatit C butunlay davolangandan keyin ham qaytalanishi mumkinmi? Tak, gepatit Cni bu savol qarang, biz aytdim 15-yil dedik-a, hozir 26-yilda turgan bo'lsak 11 yil bo'ldik. 11 yil ichida 99% kasallari hammasi tuzalgan. Ikkita kasallik ko'rdim. Ular o'z vaqtida ichmagan, chunki bittasida allergiya bo'ldi, men icha olmadim dedi. Bittasi icha olmayapman, mazam bo'lmayapti deb. O'sha kasallarda aynan qaytalanish bo'lgan. Lekin virsologiyada 15-yil biz simprivir berganmiz. 11 yil ichida mana o'sha kasallar ham yana kelyapti ko'ruvga. Biror bittasida qaytalanib chiqqanini ko'rmadim. Yana bittani juda ham bilishimiz kerak. Ko'pchilik kasallar yanishadi, ekspress metodini topshirib kelishadi, immunoferment analizini topshirishadi-da gepatit C'ga. Voy, menda qaytalanibdi deyishadi. Bu noto'g'ri. Bu gepatit virusini bor yo'qligini PCR metodi. Bitta shu sifatli, ya'ni качественный PCR topshirsak, bormi yo'qmi, o'shani bilamiz. PCRda topshirib, agar o'shandagina yana qayta chiqsa, menda chiqdi deb aytishingiz mumkin. Lekin immunoferment analizi ekspress metodida gepatit C'ni antitanachalar aniqlanadi. Antitanachalar degani bu antitana degani, ya'ni u virus tushdi, organizm unga qarshi kurashyapti, u javob beryapti. Nima uchun emlanamiz? Emlanishimizning maqsadimiz o'sha virusga qarshi organizm kurashsin deb. Bu tabiiy sizda antitanacha hosil bo'ldi. Organizmingiz kurashyapti.